Sen otura bırak oradayız bak. Başlayacak da. Gece? Çıkayım aldım o. Yaptım. Bakın işte gemide işte genç adamım. Ne kadar giyiyorsun? Ya kara işler, kara gelir, kaşıklarına. Elimden kollarımdan korkuyor bak şöyle bir şey. Güzel otura bırak oradayız bak. Başlayacak da. Bu mening hikoyam. Bu kinolardagidek rangdor va mo'l hikoya emas. Men kinolarda doim oq ko'ngil kishilarning eng oxirida baxtga erishadiganligini ko'ratdim. Lekin bu haqiqat biz o'ylagandek uncha adil emas ekan. Sen mi gapsan bor? Qo'yurim turishlar ekan. Baik, halo Usman. Tabuklar nasıl? Sen gitmek yapın. Var Usman. Rahmet olsun. Tadam kana? O idare bilen.
oldum ha. Qanday kiyim yordum ha? Yerda pek chiroyli kelmabsiz. Rahmat sizga aka. At yet do'stlarim oldida tushunib qolmay, pakiz kelganman. Bo'ldi. Shug'ulsa men dam olamadim, at ishlaydigan emas. Endi men ishiga ketib qolsam, dadamga yordamlashib, yerni yaxshi o'tkazsam o'zim. Bo'ldi. Haras, seni bir savol so'rab qo'yay. Sen uchun olsam qanday qaydan bo'lgan bor? Men cho'g'asam futbolchiman. Futbolchi? Futbolchilar vaqasini cho'qim yaxshi ko'rib erishdim. Şeyge. Voy, Vay. Hemen bir olsa soraydıgan tam. ben sana dedim ya tünegan. Tügen maaşını katta tüketmesek bulmaydı. Tügen ahir fırsat. Turgan dadamdan sen mijoz yo'q turdi. Doktorxonaga borib ko'z tiklaydigan. Uning ustiga yetna birinchi kunisi o'ysa qurg'ashlar jiqib qoldi. Shunga bugun bir ma'mur ruxsat qilsangiz o'tgan. Tügen tüketmesek bulmaydı maaşını katta. Ben misine ağır uyan alır kepte ol koptum hazır. Açta olsun. Tügen tüketmesek bulmaydı maaşını. Tügen ruhsat bulmaydı. He makul. Tartığa. Ay Abdullah yenge. Ha bo'ldi. Bo'ldi, sen Mülgürak ha. Ha bo'ldi. Yetdimi yapma? He, ketdi. Ha bo'ldi.
Oyunuz ne buldunuz? Güzel. Dede? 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 Hey! Ha, bo'lmadi shuni mo'ng tortinglamda. Hey, tortinglar anga. Anga. Çok ötmedi ey. Çok yok. Koyama çıksın da. Peki avğanı kalanı çıksın ka. Çok kemerdim abimi gel. Shu topda hayot shu qadar ig'ir bilinyotidi. Bir tarafdan taqdirning chaqchig'i ig'ir kelsa, yana bir tarafdan boshqalarning o'zining bir kunlik manfaatini deb mening oilamni nobud qilgani, hatto shofirning mashinani tashlab qochib ketishidek odamiy mas'uliyatsizligi menga qatma-qat bisimlarni ilib kelgan edi. Mana bu men kutgan baxtning natijasi bo'ldi. Atasiba, anasiba, bu dünyada aziz iken. Atasiba, anasiba, bu dünyada aziz iken. Atasiba